Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugungi video reportajimizda Abdul Samad nomlangan masjiddan boramiz. Bu masjid Selangor shtatida joylashgan Kuala Lumpur nomidagi xalqaro aeroport yaqinidagi katta masjid, ya'ni bu masjidning homiysi şu aeroportda o'zi hisoblanadi. Hozir mana masjidga keldik. Ancha katta va chiroyli masjid. Bu masjid aslida shu aeroportda ishlaydigan. Mana aeroportda faqatgina o'sha qo'nib uchadiganmiz. Bundan tashqari kargo xizmatlari va boshqa xizmatlar ham mavjud. O'sha ishchilari aslida juma kuni juda ham ko'pchilik bu joyga kelishadi. Juma namozini o'qishadi. Qolgan kunlarda odam, endi qolgan namoz vaqtlarida odam kamroq bo'ladi, chunki Malezyani hamma ishxonasida o'zlariga namozxonlar uchun namozxonalar mavjud. Ya'ni ishdan chalg'imaslik uchun o'sha ovqatlanib, obedlik qilib bo'lgandan keyin abzatini peshin asr namozlari o'qib olishadi va masjidlarga borishlari shart bo'lmaydi. Hozirgi turgan joyimiz bu masjidga kiraverishdagi katta arkasi hisoblanadi. Mana ya'ni masjidning chap tarafidan ayollar kirishadi. Masjidning glavniy darvozasidan erkaklar. Malezyan bayrog'i. Katta darvozasi. Ancha arxitektura ishlari amalga oshirilgan. Eng ajoyib narsani ko'rsatamiz. Namozxonlar uchun, uchib ketayotganlar uchun, boshqa davlatlarga agar namoz o'qishga kirishsa, masjid bitta, ya'ni aeroport tablosi bor. Ya'ni qaysi vaqtda qaysi samolyot uchishi haqida ma'lumotlar. İşte pastiyan yangilanib turadi. Namozxonlar uchun sharoit. Masjidning kiraverish joyi. Mana hozir masjidga kechasi keldik, kunduzi bundan ham chiroyli bo'ladi. Maşallah deyişten başka lacımız yok. Malezyalik biraderlerimiz için alengelik salam. İşte kabir acayip masjidin kuruşkenler için. Maşallah. Allah barakasını versin. Bu masjidin hovlisi. Palmali ekilgan chiroyli. Mana masjiddan chiqamiz, sizlarga bir ajoyib narsa ko'rsataman hozir. Ya'ni hali zani masjidda bolalar o'ynash uchun keladi. Ya'ni bu joy Allohning o'yi bo'lgandan keyin ko'rib turibsizlarki, bu joyda bemalol bolalar o'ynash uchun sharoit qo'yilgan. Ular
o'zini uydi, ya'ni ota-ona namoz bilan avora bo'ladi. Alhamdulillah. Bolalar bu yoqda o'ynashadi. Yonimizni ko'rib turgan joylari bu ayollar namozxonasi. Ya'ni bolalarini mana shu joyga qo'yishadi va namoz o'qishadi. Hozir erkaklar tarafı yuramız. Ayollar tarafı bizim bilgin ismimiz yok. Başta simetrikini, hoddu maşına kılıp, bir kıl kılıp, iki tarafım kuruluyor. Hmm. Onge yürsek erkekler harcat konası. Ve de taharat konu. Yani taharat xonani Malayziyada vuduk deyishadi. Bitta masjidning ikkinchi etajiga chiqsa bo'ladigan joy. Eng zo'r taassurotlardan bittasi shuki, masjidlarda asnomnoy marmar bilan qattiq ishlov berishadi bitta. Sizlarga bugungi videomiz yoqdi degan umiddaman. Alloh hammamizni iymonimizni kuchaytirsin. Sog' bo'laylik. Shunaqa chiroyli masjidlarni O'zbekistonda ham inshaalloh kutib qolamiz. Ko'cha tarafi ham tahoratxonalar bor. Ya'ni tahorat qilish uchun poylab qolish yoki kutib qolish holatlari yo'q bu yerda. Masjidda har tarafidan, mana shu taqa joylardan kirib boriladi. Ya'ni kirish joyi bitta joyda emas. Yana bir narsani ahamiyatga qaratishni so'rardim hammadan. Mana shu juda ham katta territoriya. Faqat mashinalar qo'yish uchun o'lchalgan. Bu teritori mana shunaqasiga butun masjid atrofi o'ralgan holda. Hozir mashin bilan masjid atrofini aylanib yuramiz. Ya'ni teritori juda katta. Masjid atroflari faqat parki.